shundoq mana shu g'ijirlagan eshikdan kirganingizda bu yerda sizni chiroyli hol kutib oladi mana shunday mebellar bilan birga. Shundoq yurib kelasiz va chap qo'ldagi birinchi xonaga kirasiz. Bu yerda mehmonxona kutib oladi. Mehmonxonada yumshoq mebel, stol va avalondan konditsioner qo'yilgan ekan. Televizor ham qo'yilgan ekan, Smart TV o'tirib bemalol tomosha qilsangiz ham bo'lar ekan. Ikkinchi xonaga o'tasiz. Ikkinchi xonaga kelganingizda bu yerda spalniya, yotoqxona kutib olar ekan. Yotoqxonada mana shu kravat siz uchun muntazir. Charchab kelgan bo'lsangiz, shundoq o'zingizga mana shu kravatni otasiz. Poldan patologgacha maxsus garderobni shkaf yasatilgan ekan. Eshiklar oq, krashli eshiklardan ekan. Bu xonani ochasiz. Xohlasangiz cho'milasiz, xohlasangiz kirlaringizni yuvasiz. Ikkinchi xonaga kirasiz. Ikkinchi xonasi agar kerak bo'lsa ishlatasiz, bo'lmasa eshigini yopib qo'yasiz. Endi qorningiz och qolgan bo'lsa, mana shu xonaga обязательно kirasiz. Bu yerda gaz plita, vытяжка, moykasi, холодильник, mikrovolnovkasi bor. Mana buni yopib qo'ysangiz, ovqat pishirganda hid o'tmaydi. Endi bu xonaga kirasiz. Ikkita bolajondan xabar olasiz, uxlayaptimi yo'qmi, dars qildimi yo'qmi, hamma narsasi joy-joyidami, qarab chiqasiz. Keyin obratni chiqasiz. Uyimiz 82 kvadrat bo'lganligi uchun bemalol yurib kelaverasiz va mana bu yerga o'tirasiz. Uyimiz vokzalda, Titovoda, Ikar hududida ekan, Birlansentin orqasida yangi domda, 3-qavat ekan, 82 kvadrat ekan. Narxi $81,000 ekan. Shtir sanar ekansiz, shtir nomingizga o'tar ekan. Qiziqqanlar ekrandagi raqamlarga telefon qilsin ekan va videolarimizga like bosin ekan. Mobil guruhimiz aytishi bo'yicha. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.